Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hozirgi kunda sodir bo'layotgan voqealar o'z izidan chiqib ketgandek tuyuladi. Bir qarashda bu narsalarni aql bilan tasavvur ham qilish qiyin, lekin sinchkovlik bilan qaralsa, hammasi oydinlashadi. Hozir Amerika Qo'shma Shtatlari hamda Xitoy o'rtasida nimalar sodir bo'lmoqda? Bugungi videoda ana shular haqida bilib olasiz. 2020-yilning 17-aprel kuni Guam orolida B-52 harbiy texnikalarni Amerika Qo'shma Shtatlariga qaytarishga buyruq berildi. Eslatib o'tamiz, Guam Mariana arxipelagidagi orol hisoblanadi. Bu orol Amerika Qo'shma Shtatlari tarkibiga kirmaydi, lekin unga egalik qilish huquqiga ega. Orolda ikkita muhim harbiy baza bor. Birinchisi Anderson aviabazasi. Bu baza Amerika Qo'shma Shtatlari havo kuchlaridagi 4 kuchli bazalardan biri hisoblanadi. Ikkinchisi esa Apra dengiz harbiy floti bazasi. Bir necha kun oldin u da harakatlanuvchi fillar deb nomlangan yurish bo'lgan edi. Bu yurishda harbiy samolyotlar bir-biriga yaqin holda uchish-qo'nish yo'lakchasida harakatlanishdi. 16-aprel kuni esa 5ta B-52 Amerika Qo'shma Shtatlariga qaytib keldi. Keyinroq esa qolgan samolyotlarni ham olib kelishdi. Bu harbiy jihatdan qaralganda juda ham muhim ma'lumot hisoblanadi. Xaritaga qaraydigan bo'lsak, Guam oroli Xitoyning o'rta masofaga uchuvchi qanotli raketalari yetib bora oladigan masofada joylashgan. Oxirgi yillarda xitoyliklar bunday raketalar Assalomu alaykum aziz do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sof-sovda o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch-soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkazadigan, psoriazni ketkazadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sof-sovda sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Juda ko'plab ishlab chiqardilar. Ularning hammasi Amerika Qo'shma Shtatlari bazasi tomon qarab turadi. Xitoy bu orolni bir zumda yo'q qila oladi. Buni bilgan AQSh o'zini eng kerakli samolyotlarini bu oroldan olib ketishdi. E'tibor berib qaralsa, oroldagi bazani faqat tinch sharoitdagina ushlab turish mumkin. Masalan, o'sha hududlarni o'rganuvchi ayg'oqchilarni yuboriladi yoki yonilg'i qo'yuvchi texnikalar yuboriladi, lekin notinch sharoitda bu bazani umuman keragi bo'lmaydi. Negaki xitoyliklar bu hududlarni bemalol kuzata oladi. Bu ma'lumotlar ingliz tilida yozilgan ma'lumotlar edi. Endi esa Rossiya ommaviy axborot vositalari bu haqida nima deyayotganini ko'rib chiqamiz. 18-aprel, RBK yangiligi. Tramp koronavirusni kelib chiqishini o'rganish to'g'risida gapirdi. Bu maqolani to'liq o'qib chiqib, Amerika Xitoyga nisbatan do'stona munosabatda emasligini tushunasiz. Agarda Amerika Xitoyga kutilmaganda zarba berishni xohlasa, Tibet tog'lari tarafdan zarba beradi. Negaki qanotli raketalar tog' ortida ko'rinmaydi. Samolyotlarni oroldan olib chiqish juda ham shubhali. Balki Pentagon o'z strategiyasini o'zgartirmoqchidir, lekin bu o'zgarish hozirgi vaziyatga to'g'ri kelgani anchayin shubhali. Negaki Amerika hukumati koronavirusni tarqalishida Xitoy hukumatini ayblamoqda va ularga nisbatan sanksiya ochishni taklif qildi. O'sha paytning o'zida harbiy samolyotlar qaytarib olib kelindi. Buni qanday izohlash mumkin? Xitoy bilan urush bo'lmaydi deb bo'lmaydi. Negaki vaziyat shunday. Ma'lumotlarga ko'ra, u CNS Invisible kemasi Fors ko'rfaziga kelgan va Eronni kuzata boshlagan. Bu kema amerikaliklarning harbiy kemasi hisoblanadi. Oroldan samolyotlarni olib chiqqani hamda kemani Fors ko'rfaziga olib kelganini ko'rib, Pentagon boshqa narsani rejalashtirgan deyish ham mumkin. Bu kemadan turib Eronga zarba bermaydilar albatta, lekin raketalarni hozirlab hujumga shay qilib qo'yishlari aniq. Voqealar rivojini kuzatib boramiz. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.